Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, mana 630 grammli ramashka nonimizni tayyorlash jarayonini boshladik. Bu nonimizda xamiri mo'tabardan bo'ladi, 4 kilo 100% yog' solinadi. Yarim kilo shakar, 24,5 kilo suv bor. 1 kilo nuxat un solinadi. 900 gram tuz. 3,5 kilo mehr. 3,5 kilo mehr bor ekan. Nonlarimiz. Kesishda orientirda olish uchun mash X holatda kesib olinadi to'rtta joydan. Mana keyin orientirni bemalol olamiz. Endi esa mana birlashtirib chiqadi bir tomonlari. Mana tayyor. Ana azizlar, nozlarimiz yasalib bo'ldi hammasi. Tayyor bo'ldi. Endi yopilishga. Ana nozlarimiz ham pishmoqda. Nonlarimiz pishib uzilyapti. Ana do'stlar, nonimiz tayyor bo'lib, uzilib ham bo'ldi. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, like va obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Hali videolarimiz bundan-da ko'p. Yanada chiroyli nonlarimizni pishgan holatlari, tayyorlanish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz.